Assalomu alaykum do'stlar, qadrli yurtdoshlar. Endi tuxumga kirganlardan kerak deganlarga mana tovuqlarimiz keldi. 800 dona bor. Narxi 75 ming so'mdan bo'lyapti. Yana kelishtirib berilaveradi agar ko'proq olaman deganlarga. Объём da ham, donalab ham sotilaveradi. Kim nechta olsa berilaveradi. Manzilimiz Toshkent, Nazarbekda. Kelib ko'rib detib olaverasizlar. Доставка larimiz hamma joyga bor, faqat alohida hisoblanadi. Sho'pillarimizga aytamiz, arzonroq qilib olib borib beradi. Tovuq haqidagi birinchi boqayotganlarga tovuqni qanday boqish, qanday nima qilish kerak, hamma yo'g'ini tavsiyalarini o'zimiz бесплатный beramiz. Tavsiyalarni berib, o'zlaringga o'rgatib boramiz tovuqni boqishda. Bu tovuqlarimiz tuxum yo'nalishidagi Lavon Sendi tovuqlari hisoblanadi. Asosan firmalarda boqiladi. Mana shu tovuqlarimiz ham hozir 80 mingta boqilgan. Shundan sotilib-sotilib hozir 800 dona qoldi. Endi ko'pchiligi объём da ketdi. Endi anaqa donali bo'lmadi. Ana shu oz qolganligini hisobiga donaliklarga ham chiqarib berilaveradi. Olaverasizlar, lokatsiyalar tashlab beraveramiz. Ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Telegram, WhatsApplarimiz doimiy ishlab turadi. Mana shu yoqmoqda bemalol telefon qilsalaring ham bo'laveradi. O'zimiz hamma yo'g'ini o'rgatamiz. Yemlarni qayerdan olish kerakligini aytamiz. Agar o'zim terib olaveraman yemini deydiganlarga alohida ratsion beramiz. Vaksina grafiklarini ham ko'rsatamiz. Hamma hammaki shu tovuqni olsalaring bo'ldi. Qolgan hamma yo'g'ini o'zimiz o'rgatamiz. Rahmat hammaga, sog' salomat bo'linglar. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Telegram, WhatsApplarimiz ishlab turibdi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bundan ham qiziqarli videolar chiqarishda davom etamiz. Aytgancha, tovuqlarimiz 125 kunlik bo'ldi bugungi sanaga. Bugun 6-noyabr 2025-yil. Описание da gruppalarimizni tashlab qo'yaman. Telegram gruppalarimiz, bemalol qo'shilib olsalaring foydadan xoli bo'lmaydi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.